Уровень i bor donatorlarga yechinganman gandon. Да, yechinganman, lekin san topolmaysan. Topib ber, topib ber. Topib mani личка mga tashlagin, man begona o'chirib chiqib ketaman. Agar san mani yechinganimni topib, mani личка mga tashlasang, man begona o'chirib chiqib ketaman. Man plan qilmayman. Topib ber. Yechinganman, lekin sanlarda yo'q, sani qo'lingda yo'q. E, yo'q siktirda. O'zlari amdimdek hidashalmaydida. Kelganida shuni amdi hidatib qo'ysang, kayf qilib ketishadi amdi hidiga. Shunaqa мусор larda bular. O'zi puling yo'q, bir gandonsan. Kirib olib asabimni buzyapsanmi? Pul top, undan arava tort chiqib, мусор. Qo'taq. Уровень yo'q, честь yo'q. Puli yo'q, gadoysan, o'zini o'ldirib yubor. Gandon, san ham erkakman deb yuribsan-da. Puli yo'q, erkak erkak emas. Уровень i yo'q, bir ko't. Man uchun puli yo'q erkak oyog'imni tagidagi bir nima deydi? Мусор emasda hisoblamayman. Puli yo'q nima erkak demayman. Erkak kishini puli bo'lishi kerak, tagida kamida jentrasi bo'lishi kerak. O'sha erkak bo'ladi. Ishla jentraga yarasha, мусор. Rossiyada yuribsan, naqalik qilib. Ruslar qo'tog'ini so'rab, gandon. Bigoda laqqalama ikkita haromiga qarab chiyillab yotibdi. Ha, onangni amami haromi, sani bolalaring haromi, siktir batdan, gandon. Ha, Iso aka mani yechinib bo'lgan deyapti. Mani yechinib bo'lgan videoyim qani bitta joyda aylansa, ya, звезда bo'lib ketardim bu paytgacha WhatsAppda yechinib onlaynlik qilganimda, aka. Man реальный ga qiziqaman, gandonlar. Man virtual qilmayman, man реальный siktiraman. Реальный, virtualniy emas. Virtualda qo'toq kirmagandan keyin qanday kayf qiladi мусор lar? E, rost aka, man реальный kayf qilaman. Bitta yechingansan deyishaveradida мусор lar. Ajab bo'pti, yechingan bo'lsa maza qilib pul topyapman zat amda ishqab ishqab amga bir urib tars tars qilib. Уровень i bor donatorlarga yechinganman gandon. Да, yechinganman, lekin san topolmaysan. Topib ber, topib ber. Topib mani личка mga tashlagin, man begona o'chirib chiqib ketaman. Agar san mani yechinganimni topib, mani личка mga tashlasang, man begona o'chirib chiqib ketaman. Man plan qilmayman. Topib ber. Yechinganman, lekin sanlarda yo'q, sani qo'lingda yo'q. E, yo'q siktirda. O'zlari amdimdek hidashalmaydida. Kelganida shuni amdi hidatib qo'ysang, kayf qilib ketishadi amdi hidiga. Shunaqa мусор larda bular. O'zi puling yo'q, bir gandonsan. Kirib olib asabimni buzyapsanmi? Pul top, undan arava tort chiqib, мусор. Qo'taq. Уровень yo'q, честь yo'q. Puli yo'q, gadoysan, o'zini o'ldirib yubor. Gandon, san ham erkakman deb yuribsan-da. Puli yo'q, erkak erkak emas. Уровень i yo'q, bir ko't. Man uchun puli yo'q erkak oyog'imni tagidagi bir nima deydi? Мусор emasda hisoblamayman. Puli yo'q nima erkak demayman. Erkak kishini puli bo'lishi kerak, tagida kamida jentrasi bo'lishi kerak. O'sha erkak bo'ladi. Ishla jentraga yarasha, мусор. Rossiyada yuribsan, naqalik qilib. Ruslar qo'tog'ini so'rab, gandon. Bigoda laqqalama ikkita haromiga qarab chiyillab yotibdi. Ha, onangni amami haromi, sani bolalaring haromi, siktir batdan, gandon. Ha, Iso aka mani yechinib bo'lgan deyapti. Mani yechinib bo'lgan videoyim qani bitta joyda aylansa, ya, звезда bo'lib ketardim bu paytgacha WhatsAppda yechinib onlaynlik qilganimda, aka. Man реальный ga qiziqaman, gandonlar. Man virtual qilmayman, man реальный siktiraman. Реальный, virtualniy emas. Virtualda qo'toq kirmagandan keyin qanday kayf qiladi мусор lar? E, rost aka, man реальный kayf qilaman. Bitta yechingansan deyishaveradida мусор lar. Ajab bo'pti, yechingan bo'lsa maza qilib pul topyapman zat amda ishqab ishqab amga bir urib tars tars qilib.